Assalomu alaykum aziz kitobxonlar. Mahmud Xo'ja Behbudiy o'zbek xalqining buyuk ma'rifatparvari, jadidchilik harakatining yetakchilaridan biri. Yozuvchi, publistik va jamoat arbobi. Mahmud Xo'ja Behbudiy 1875-yilda Samarqand yaqinida tug'ilgan. U diniy oilada voyaga yetgan va yoshligidan ilmga qiziqqan. Dastlab madrasani ta'limini olgan. Keyinchalik zamonaviy bilimlarga ham o'rganish intilgan. U jadidchilik harakatining faol namoyandasi bo'lib, eski usuldagi ta'limni isloh qilish, yangi usul maktablarini ochish tarafdori edi. Behbudiy hayoti davomida ilm-ma'rifatni yoyish, xalqni uyg'otish uchun kurashgan. 1919-yilda Buxoro amirligida qatl etilgan. Behbudiy o'z ijodida xalqni savodli qilish, jaholatdan chiqarish, erkin fikrlashga undashni asosiy maqsad qilgan. Behbudiyning asarlari Padarkush, o'zbek dramaturgiyasining ilk namoyandalaridan biri. Bu asarda jaholat va tarbiyaga masalalari yoritilgan. Maqolalar va publistik asarlar gazetalar orqali xalqni o'qishga, zamonaviy bilim olishga chaqirgan. U shuningdek gazeta va jurnallar chiqarishda ham faol bo'lgan. Samarqand, Oyna kabi gazetalarda ham faoliyat yuritgan. Mahmud Xo'ja Behbudiy jadid adabiyotining asoschilaridan biri. O'zbek teatr san'atiga asos solganlardan. Millatni uyg'otish, ma'rifatni tarqatishda katta hissa qo'shgan. Behbudiy ilm, taraqqiyot va erkinlik uchun kurashgan buyuk siymo. Uning g'oyalari hozirgi kunda ham o'z ahamiyatini yo'qotmagan.